Xo'p, sizga yana tushuntirishim uchun ichim yonib ketyapti. Tushuntiray dardimni. Qarang. Alloh mana shu faqir qulni otasini duosi bilan shu Ka'baga kirdim. Ko'pchilik bilgan bo'lsa yoki aytayin, men Ka'baga Allohning fazli bilan kirdim. O'sha Ka'badagi xususiyatni sizga aytib beray. Ya'ni Ka'badagi his tuyg'uni. Ko'plar so'raydi, muridlarim, do'stlar, Hazrat Ka'baga kirdingiz, Ka'bani ichi qanaqa deydi. Qanaqa ichini tasvirlab beraymi? Internetda bor, suratlari bor. Yo'q, siz kirganingizda nimalar bo'lgan deydi. Ko'p holat bo'lgan. O'shalardan tushuntira olganimni tushuntiraman. Ya'ni bir xillarini tushuntirib bera olmayman. Unga meni lug'atim, so'zim yetmaydi. Tushunarlimi? O'shalardan masalan nima bo'ladi? Ka'baga kirganingizda ichida, mana ichiga kirganingizda shunaqa bo'ladiki, butun yaxshiliklar bir joyga jamlanadi-da, siz uni qoq o'rtasida turasiz. Biri shu. Yana biri siz oxirgi yetadigan maqomga yetib bo'lgan bo'lasiz. Biri shu. Yana biri Ka'bada siz turgan joydan boshqa hech vaqo vujud yo'q, faqat o'sha joy bor. Bunda ham his bo'ladi. Lekin sizga aytaman. Sizga aytaman, o'zi bu aytadigan gap emas edi. Aytamanki, hammangiz Arafatda topadiganingizni toping. Men sababchi bo'lib qolay deb aytayapman. Arafatda turishligingiz bor-ku. Men birinchi hajimda buni his qildim. Birinchi hajimda buni men sezdim. Lekin meni birinchi hajimda umid bilan mushtoq bo'lib keldim. Chunki 40 dan oshib haj qilyapman-ku. 45 dan oshib. Endi Robbimga kelib mana bugun Arafatda duo qilyapman, birinchi hajim bo'lgani uchun shunaqa bo'lyapti dedim o'zimga. Yo, bu Arafatda lazzati Ka'banikida emas dedim. Chunki men birinchi Arafatda o'zida, birinchi hajimda o'zida Arafatni lazzatini, huzurini Ka'badan afzal deya bildim. Shunday biling siz. Hammangiz hozir Ka'baga kirasizmi, qo'l ko'tarasiz. Lekin Allohga qasam, Allohga qasam, Alloh qasam deb aytamanki, Ka'bani, Baytullohni ichidagi huzurdan Arafatdagi huzur yuksakdir aytib qo'ying. Alloh shohid gapimga. Va siz buni o'sha erta boradigan Arafatingizda his qilasiz. Sizga Ka'baga kirgan biri aytayapti. Tushunarli? Balkim Ka'baga kirib qoraga hayolingiz ketib qolgandir-da demang. To'rt tarafga qarab namoz o'qidik. Qilinadigan duolarni qildik. Lekin Arafatda bir mo'jizasi bor ekanki, uni o'sha siri nima? Rasulullohning so'zlari. Yadnu robbukum. Robbingiz sizga yaqin keladi deb Robbimiz turibdi deya, Robbimiz bizni ko'ryapti, Robbim eshityapti, duolarimni ijobat qilyapti degan xislatda, xususiyatda bo'lganim uchunmi Arafatda lazzati yuzlab Ka'bani ichiga kirishdan afzal aytib qo'ying. Endi qilarsiz endi Arafatda amalingiz. Endi ikkinchi yil keldi men hojilar. Ikkinchi yil kelsam ham xuddi shunday ha dedim. Birinchisida ko'p qabul qilmadim. Nega? Ka'ba-ku deb. Mana. Ikkinchi yil bunga aniq yaqin 100 emas 1000% amin bo'ldim. Nima? Arafatda vaqf bo'lish, voqif bo'lish bir bandani haqqida Ka'bani ichidagi huzur halovatdan afzalligi. Chunki nega? U Allohning uyi bo'lsa, bu yerda Alloh bor. Arafatda siz bilan Alloh bor insonlar. Buni eshiting. Arafatda Robbingiz bor. Mehribon Robbingiz bor. Butun gunohlarni afu qiluvchi Robbingiz bor. Tushunarli bo'ldimi? Harna yetkizdimmi?